Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bu safargi video murojaatim Sog'liqni saqlash vazirligiga bo'ladi. Chunki ahvol juda ham yomon, ahvol juda ham jiddiy. Nimagadir odamlardan ko'p narsa yashirilyapti, odamlardan ko'p narsa bekitilyapti. Nimagaligini men bilmayman. Chunki koronavirus bilan hech qachon hazillashib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Hamma yo'q to'la odam. Balinsalar o'lik xonaga o'xshaydi. Borgan odam yuragi joydan chiqib ketib qaytib kelyapti-da, men qaytib bormayman, yotmayman, o'lsam o'lib ketib bormayman deb. Bu narsani qaytaga ko'rsatib, ko'proq ogohlantirish maqsadida odamlarni, nima deydi, ehtiyotsizlikning orqasidan bo'layotgan narsalarni ko'rsatish kerak. Ayniqsa oxirgi mana bo'layotgan voqea vaksina bilan bog'liq. Vaksina kecha shaxsan o'zim borib oldim, o'rgandim, vaksina haqida ma'lumotlarni yig'dim. Odamlar birovni yuragiga vohima solishdan naryoqqa o'tmayapti. Chunki buni oxiri yaxshilikka olib kelmaydi. Men bunga 100% javob beraman. Nimagaligi hozir aytib o'taman. Birinchidan, hozir hamma joyda vaksina tekin ekan. Shuni ko'pchilik bilmaydi. Men vaksina olsam, puling ko'pda, pulini kim beradi? Oddiy odamlar nima qilsin? Qaytaga oddiy xalq uchun hamma joyda hozir vaksina tekin ekan. Vaksina tekin. Shu narsani bila olinglar. Ikkinchidan, Sog'liqni saqlash vazirligiga deb murojaat qilayotganlik nima uchun Sog'liq saqlash vazirligi keyingi partiya keladigan vaksinani pullik bo'lishi haqida aytilmayapti. Chunki 2 oydan keyin keladigan yangi partiya kamida 250 ming 300 mingdan bo'ladi. Bilasizlar, kamida 3ta 4tadan olinsa bitta har bitta odam 1 million 200 ming, 1.5 millionga aylanib ketishi ehtimoli ham bor. Bu degani bundan 2 oydan keyin bitta oiladan 5ta yoki 6ta odam agar vaksina oladigan bo'lsa 9 million 10 milliongacha bo'lishi mumkin bitta oilaga. U sizlarning yonlaringizga ketadigan pul. Vazirlikni yoki mana shu sizlarni nima deydi, atrofdagilaringizni sizlarni yo'ldan urayotganlarning yonidan ketadigan pul emas. Bu sizlarning yonlaringizdan ketadigan pul. Hozir tekin qilingan, men o'ylayman, hozir olish kerak. Chunki bu o'zlaringiz uchun kerak. Vaqt keladi, har bitta inson olishga majbur bo'ladi. Har bitta inson olishga majbur bo'lmasdan turib, hozirdan olish kerak deb o'ylayman. O'zlaringiz yaxshi bo'lgan narsani tekinga olib kelib qo'ysa, olmayapsizlar. I har xil intrigalar, blogerlar ichida ham, internetdan odamlar telefon, Telegramda birovlarga bir narsalar yuborayotgan ekan. Nima qilasiz, birovlaringiz yo'ldan urib, ertaga o'sha bechara bitta odam sizlarning gaplaringizga ishonib olmasa, agar bitta oilasi bilan 10 millionga aylanadi. 10 million qaysi oilada bor, qaysi oilada yo'q. Tekinga berilyapti-ku. Bir paytda bundan bir 20 yil, 25 yil oldin bu Nexia chiqqanda, Damas chiqqanda ham bizani o'zbek xalqi bir 3 yilga yaqin olmagan. 800 ming so'm, 900 ming so'm bo'lgan. Mana kattalarimiz biladi, 800 ming so'm bo'lgan 07 mashinasi. 8 million, 10 million bo'lgan. Eslaringizda bo'lsa 07, 06. Nexia 845 mingmi, 865 ming mana shu atrofda bo'lgan. Olmagansizlar. 20 ming dollarga chiqib ketdi vaqt kelib mana shu Nexia mashinasi ham. Titanic kinosini eslasangiz ham, birinchi qayiq berganda hech kim olmaydi. Chunki nima deydi? Po'latdan qilingan kema, Xudoy ham cho'ktira olmaydigan kema deb turib shirk keltirgan. O'sha kemadagilar ham. Oxiri 90% odamga yetmagan o'sha qayiq. Xuddi shunaqa bu vaksina ham umuman yetmasligi ham mumkin. O'sha 10 millionga ham ololmasliklari mumkin. Chunki koronavirusni har xil yangi turlari kirib kelyapti. Har xil Yevropadan, Hindistondan, Xitoydan, dunyo bo'ylab oqib kelyapti. Sizlardan iltimos, o'zlaringiz sog'lig'ingizga bee'tibor qaramanglar. Men yana aytaman, hammani intrigasiga, internetdagi intrigalarga ishonmanglar. Vaziyat juda ham og'ir. Borib ishonmasangiz, zangatani ko'ringlar. Yoki boshqa koronavirus yotqizilayotgan balinsalarni, undan tashqari boshqa balinsalarda ham ahvol yaxshi emas. Nima uchun o'sha narsalar kanallar orqali ko'rsatilmayapti? Nima uchun koronavirusga chalinganlarning holatini ko'rsatmayapsizlar? Yoki nima uchun tekinga berilayotgan vaksina haqida hech qanday ma'lumot yo'q? Oddiy xalq ertaga qiynaladi. Sizlardan iltimos, har bitta inson o'z yashayotgan joyiga borib, so'rasin, surishtirsin, tayyor etsin va olsin vaksina.
Çünkü hazır tekin, yani aytaman tekin. Ertaga men 100% javob beraman. Ertaga men 100% javob beraman. Vaksina olmaganliklaringiz uchun ertaga sota olasizlar. Bu narsani hiç kim hiç qatti gapirmayapti. Sizdan iltimos, odamlarni ogohlantiringlar. Hozir kelgan partiya tugayapti vaksina. Ertaga keyingi partiya aniq pulli bo'ladi. Avgustdan, uzog'i sentyabrdan pulli bo'ladi. Uzog'i sentyabrdan pulli bo'ladi. Men sizlarni ogohlantiraman. Men sizlarni yana ogohlantiraman. Hozir borib olsalaringiz olinglar. Olmasalaringiz ertaga men 100% javob beraman, hamma sotib oladi. Ertaga majburan bo'ladi. Boshqa variant qolmaydi. Chunki o'zlaringiz o'ylanglar, yaqinlaringiz nechtasi o'tib ketdi, nechtasi o'lib ketdi shuning orqasidan. Men o'zim spiska qilib chiqsam, bugun 50 tadan yaqin tanishim o'tib ketdi shuning orqasidan. Yonimda yurgan. Salom alik qilib yurgan nech tanishlarimiz. Men Faqilla Masidovdan boshlab Mirza Azizovgacha o'zlaringiz ko'rdingizlar. Abdurayim Abdvahovdan boshlab qancha ustozlarimizdan tortib bu tomoni o'zim yaqinlarimgacha taniqli insonlardan tortib taniqsizlargacha qanchasi o'tib ketdi. O'zlaringiz o'ylamasangiz ham ota-onalaringizni o'ylanglar. Ispas chiqibdi, u bo'libdi, 2 yildan keyin bunaqa bo'lar ekan, men o'zim oldim kecha, mana mana bitta hozir ish turibdi. 100 xil gap yozib tashladingizlar. Nimaga unaqa qilasizlar? Ertaga 2 million 3 milliondan o'sha qarindoshlari sota olsa sizlarga yaxshimi? Yoki ota-onalaringiz ertaga 2-3 milliondan olsa bitta oilaning budjetiga 10 million 15 milliondan zarar bo'lsa, sizlar yana o'sha anaqani sistemani so'kasizlar. O'sha yana o'sha deputatlarga tosh otasizlar, yana minzirab so'kasizlar. Yo'q, hozir borib olinglar, birodarlar, hozir borib olinglar, yana aytaman. Hozir borib vaqtda olish kerak. Bo'lmasa agar jabrini tortadigan o'zlaringiz. Kim bu so'rayapti sizlardan? Kim bu so'rayapti? Ana portal turibdi, boshqa joy turibdi. Hech kim sizdan pul so'ramaydi. Boringlar, olinglar. Sertifikat beryapti. Necha tur kundan ikkinchi, uchinchi marta olgandi. Ertaga uzog'i avgust, sentyabr pulli bo'ladi. Iloji yo'q. Narxi necha pul bo'lishi kim bilmaydi. Minimum 250 ming so'm, 300 ming so'm deyishyapti. Nimaga birovlaringiz yo'ldan urasizlar? Nimaga? Nimaga sizlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan odamlarni yomonga chiqarib qo'yasizlar? Sizlarga ahmoqmasmi? Mana poliklinika, mana bu vrachlar yoki boshqalar hammasi bir qator davlat ishxonalari o'zyapti. Ertaga oddiy xalq shuni ketdi, yana oddiy xalq jabr chekyapti. Mana shu oddiy xalq ertaga 300 ming so'mdan sotib oladi. Bittasini ertaga 3ta 4tagacha urilishi kerak deyapti. Ertaga bitta odam 1.5 million 2 milliondan rasxod qiladi buni orqasidan. Nima uchun bu narsani to'g'ri tushuntirmayapsizlar? Minzirab. Nima uchun vazirlik, nima uchun odamlarni oddiy xalqqa birinchi bo'lib shu narsani yetkazib bermayapsizlar? Qanchalik o'ziga kerakligini. Ertaga birinchi bo'lib o'lib ketadigan ham, jabr chekadigan ham shular. Hozir hamma mana shu gapdan keyin yomon ko'radi, tosh otadi menga. Har doim o'zi video murojaat qilib, sizlarga kerakli narsani aytsam, sizlarga to'g'ri gapni aytsa, o'zi nima deydi, blogerlarimizdan tortib, internetdan jinnilar bor, kiradigan fanatlar. Hammasi birovni qayrishdan uyoqqa o'tmas ekan. Mana O'zbekistonni yomon qilib ko'rsatishdan, mana sistemani, siyosatni yomon qilib ko'rsatishdan uyoqqa o'tmaydigan toifa bor ekan o'zi internetda. Shundan ehtiyot bo'ling, chetdan kirib kelayotgan oqimlardan. Bu tomonda saylov yaqin, bu tomonda yana boshqa. O'zlaringiz, sog'liklaringizni o'ylanglar, iltimos. Mana shu videoni eslab qolinglar, 3 oydan keyin aytasizlar o'zlaringiz. Bor 2 million 3 milliondan to'lab kelgandan keyin ertaga. Men sizlarga o'sha payt aytaman, men sizlarga o'sha payt aytgan edim, tekinga borib, 1000 so'm bermasdan borib olish imkoniyati bor edi deb aytaman men sizlarga ertaga. Aytgandim ham deyman. Birorta aytgan narsamiz shu paytgacha mana boqacha bo'lib chiqmadi. Men sizlarni shu uchun hozirdan ogohlantiraman. Sog' bo'linglar. Hurmat bilan Ahad Qayum. Agar video murojaatlarim agar kimgadir yoqmayotgan bo'lsa, uzr, sizlar o'zlaringizni hayotlaringiz bilan yuringlar, odamlarni yo'ldan urmanglar. Internetda oddiy xalq sizlarni orqalaringizdan ergashyapti. Oddiy xalq yo'ldan urmanglar, iltimos. Men muxlislarim yaxshi ko'raman. Sizlarga nima yaxshi bo'lsa, har doim tavsiya qilganman. Sog' bo'linglar. Hurmat bilan Ahad Qayum. Rahmat.